Vatan himoyachisi bo'lish nafaqat kasb, balki yuksak sharaf, fidoyilik va ona vatanga bo'lgan chinakam sadoqat ramzidir. Bugungi sana sarhadlarda sergak turgan askarlarimiz, yurt tinchligi yo'lida xizmat qilayotgan harbiylarimizga bo'lgan yuksak hurmat ifodasi. Bayram tadbirlari mamlakatimizning qator vazirlik va idoralarida ham keng nishonlandi. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni hamda mamlakatimiz qurolli kuchlari tashkil etilganligining 34 yilligi munosabati bilan Yangi O'zbekiston bog'ida o'zgacha fayz, o'ziga xos nasimlik hukmron. Tinchligimiz va yorug' kelajagimizning ramzi bo'lgan Mustaqillik monumenti poyi muattar gullar bilan yashnadi. Harbiy musiqa orkestri sadolari ostida dastlab O'zbekiston Respublikasi Mudofaa vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi, O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi, O'zbekiston Respublikasi Bojxona qo'mitasi vakillari monument poyiga gulchambarlar qo'ydilar. Shundan so'ng ushbu muazzam maydonda davlat madhiyasi yangradi. Shubhasiz, ana shunday damda har bir insonning dilida osoyishta va tinch yurtimizdagi xotirjamlik hissi, ko'z o'ngida esa ildam qadamlar bilan taraqqiyot sari dadil qadam tashlayotgan ezgu tashabbuslar namoyon bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganligining 34 yilligi hamda 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Mudofaa vazirligi markaziy apparatida tantanali bayram tadbirida Qurolli Kuchlarimiz mamlakat xavfsizligi, yurtimiz tinchligi va osmonimiz musaffoligini ta'minlab kelayotganligi aytib o'tildi. Marosimda Mudofaa vaziri general leytenant Shuhrat Xolmuhammedov davlatimiz rahbari, Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondoni tomonidan yurtimizda, xususan milliy armiyamizda so'nggi yillarda salmoqli ishlar amalga oshirilayotganini yuksak e'tirof etdi. Yaratilgan shart-sharoitlardan unumli foydalanib, o'z kasbiga sadoqat bilan xizmat qilayotgan yurt himoyachilarining mashaqqatli va sharafli xizmatlari yana bir bor ulug'landi. Shundan so'ng davlatimiz rahbarining farmoniga ko'ra bir guruh harbiy xizmatchilarga davlat mukofotlari, orden va medallar hamda navbatdagi harbiy unvonlari va ko'krak nishonlari, xususan yangi O'zbekiston armiyasida ilk bor joriy etilgan serjant mayor harbiy unvonlari tantanali ravishda topshirildi. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan aynan meni navbatdagi harbiy unvon, serjant mayor unvoniga lavozim topganlari uchun juda ham katta minnatdorchilik bildiraman. Bu hozirda bizga berilgan ushbu unvon juda ham katta muvaffaqiyatlarga erishishga undaydi. Bu unvonni olgandan keyin endi biz bo'ynimizga, yelkamizga juda ham katta mas'uliyat, juda ham katta kuch talab qiladi. Serjantlar korpusini yana ham tarbiyaviy holatlari, jangovar shayligi, jangovar tayyorgarligi bo'yicha mas'ul bo'lib, endi juda ham qattiq xizmatga kirishamiz. Albatta, davlatimiz tomonidan tinchligimiz posbonlariga ko'rsatilayotgan bunday e'tibor va g'amxo'rlik harbiylarni xalqimizga va vatanimizga yanada sadoqat bilan xizmat qilishga undaydi. 20 yildan ortiq faoliyatimni olib boraman. Bugungi menga berilgan ushbu yuksak davlat mukofoti nafaqat menga, balki butun bir shaxsiy tarkibga va jamoamga berilgan yuksak ishonch deb qabul qilaman. Butun shaxsiy tarkibimiz bilan birgalikda yurtimiz tinchligi, xalqimiz farovonligi, milliy sarhadlarimiz daxlsizligi va oldimizga qo'yilgan jangovar vazifani muvaffaqiyatli bajarish uchun barcha kuch va imkoniyatlarimizni sarflaymiz. Shu kungacha men O'zbekistonimiz bayrog'ini bir necha bor xalqaro maydonda, O'zbekistonimiz ichida ham boshqa chet el armiyalari bilan raqobatlashganda, musobaqalashganda o'zbek askari qanday kuch-qudratga ekanligini namoyish qilib kelmoqdaman. Shaxsan 2021 yil Rossiya Federatsiyasida bo'lgan musobaqada otliq marafon, 2022 yilda Mongoliyada o'tkazilgan musobaqada va shaxsan 2025 yil Amerika Qo'shma Shtatlarining Mississippi shtatida Kemp Shelby harbiy o'quv bazasida o'tkazilgan eng ilg'or jangchi musobaqasida, ya'ni bu maxsus bo'linmalar va milliy gvardiyalar o'rtasida musobaqasida 20 dan ortiq jamoalar orasida O'zbekistonimiz bayrog'ini yana bir bor baland ko'tarishga muvaffaq bo'ldim. Muhtaram prezidentimiz mana shu jasorat medali bilan bizni taqdirlagan ekan. Mingdan ming rahmat aytaman. Davlat xavfsizlik xizmati markaziy apparatida O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganining 34 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuniga bag'ishlangan "Milliy armiya ona yurt qalqoni, tinchligimiz posboni" shiori ostida tantanali tadbir bo'lib o'tdi. Bu yuksak ishonch, prezidentimiz tomonidan bizlarga berilgan. Tadbirda xizmat o'tash davrida yuksak natijalarga erishgan bir guruh xodimlarga davlatimizning oliy mukofotlari hisoblangan Mardlik ordeni hamda Jasorat, Shuhrat, Sodiq xizmatlari uchun medallari, shuningdek, xizmatning ichki idoraviy, Davlat xavfsizlik xizmati a'lochisi, Davlat xavfsizlik xizmati faxriysi kabi ko'krak nishonlari hamda qimmatbaho sovg'alar topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Mening kamtarona xizmatlarimni yuqori baholab, Mardlik ordeni bilan taqdirlanganim uchun samimiy minnatdorchilik bildiraman. Bugun menga bildirilgan yuksak ishonch va e'tirofga munosib bo'lgan holda vatanim xavfsizligi, yurtim tinchligi, sarhadlarimiz daxlsizligi yo'lida bor kuch-g'ayratimni safarbar etishga, kerak bo'lsa bu yo'lda jon fido qilishga tayyorman. Muhtaram prezidentimiz biz harbiy xizmatchilarga ko'rsatayotgan yuqori e'tiborlari uchun o'z rahmatimni aytaman. Men bundan keyingi xizmat faoliyatimda vatanim tinchligi va osoyishtaligi uchun bor bilim va salohiyatim bilan xizmat qilaman. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Tadbirda so'zga chiqqanlar mamlakatimizda olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar doirasida davlatimiz xavfsizligi va barqarorligi, konstitutsion tuzumi, sarhadlarimiz daxlsizligini ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar samarasi hamda harbiy xizmatchilarga ko'rsatilayotgan e'tibor uchun minnatdorlik bildirishdi. O'zbekiston Qurolli Kuchlari tashkil etilganligining 34 yilligi hamda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan Ichki ishlar vazirligida tantanali bayram tadbiri bo'lib o'tdi. Yurt tinchligining muhim asosi bo'lgan ichki ishlar organlarida amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar, xodimlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va xizmat sharoitlarini yanada yaxshilash borasida olib borilayotgan ishlar haqida to'xtalib o'tildi. Tadbir davomida xodimlarning xizmati yuksak e'tirof etilib, Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan davlatimiz rahbarining farmoni asosida 7 nafar ichki ishlar organlari xodimlari davlat mukofotlariga, shuningdek, Ichki ishlar vaziri buyrug'i bilan xizmat faoliyatida yuqori natijalarga erishgan aholi hamda safdoshlari tomonidan alohida e'tirof etilgan 631 nafar xodimlar turli idoraviy mukofotlarga sazovor bo'ldilar. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Shuhrat medali bilan taqdirlandim. Ushbu menga berilgan medal faqat o'zimni yutug'im emas, balki Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi Pastdarg'om tuman Ichki ishlar bo'limi hamda o'zimni oilamni yutug'i deb bilaman va vatanimga sadoqat bilan xizmat qilaman. Munosib o'z xizmat vazifalarini sidqidildan bajarib kelayotgan xodimlarga navbatdagi maxsus unvonlar ham tantanali ravishda topshirildi. Shu bilan birga tadbir davomida uzoq yillardan beri ichki ishlar organlarida samarali xizmat qilib, yosh avlodga o'zining boy tajribasi va bilimlarini ulashib kelayotgan 3 nafar xodim tantanali ravishda iste'foga kuzatildi. Favqulodda vaziyatlar vazirligining markaziy apparatida ham Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tadbir tashkil etildi. Ta'kidlanganidek, prezidentimizning e'tibori tufayli ushbu sohada ham jadal islohotlar olib borilib, rivojlanishning yangi bosqichiga ko'tarilyapti. Davlatimiz rahbarining Favqulodda vaziyatlar vazirligini transformatsiya qilish, moddiy texnik bazasini yangilash, raqamlashtirish hamda kadrlar salohiyatini oshirishga qaratilgan farmon va qarorlarining natijasi o'laroq yurtimizda favqulodda holatlar keskin kamaymoqda. Tadbir davomida prezidentimizning 13-yanvardagi farmoni bilan taqdirlangan Favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlariga davlat mukofotlari va ko'krak nishonlar topshirildi. O'zbekiston Respublikasiga sadoqat bilan xizmat qilaman. Bu menga albatta kelgusidagi ishlarimga kuch, g'ayrat, shijoat bag'ishlaydi va men mana shu davlat mukofoti bilan kelgusidagi kuchim, bilimim bilan yanada kuchliroq xizmat qilishga va'da beraman. Shuningdek, bayramda Favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida faolligi bilan namuna ko'rsatib kelayotgan xodimlardan bir guruhiga harbiy unvonlar topshirish marosimi ham bo'lib o'tdi. Tadbirda Milliy gvardiya qo'mondoni barcha tizim faxriylari, gvardiyachilarni va xizmat vaqtida mardlik ko'rsatib halok bo'lgan gvardiyachilarning yaqinlarini O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganligining 34 yilligi hamda 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan samimiy muborakbod etdi. Tadbir davomida prezidentimiz farmoni bilan mukofotlangan 8 nafar gvardiyachilarga Do'stlik va mardlik ordenlari, Jasorat, sodiq xizmatlari uchun va Shuhrat medallari tantanali ravishda topshirildi. Men mardlik ordeni bilan taqdirlandim. Bu men uchun juda ham sharaf va faxr. Nafaqat mening, balki safdoshlarimga ham berilgan mukofot deb hisoblayman. Kelgusida ustoz va shogird an'analarini davom ettirgan holatda yoshlarga o'z tajriba hamda mahoratlarimni berib borishga va'da beraman. Tizimda har sohada ilg'or bo'lgan gvardiyachi ayollarga To'maris ko'krak nishoni va o'z kasbining ustasi ko'rik tanlovi g'oliblariga ham mukofotlari taqdim etildi. To'maris ko'krak nishoni bilan taqdirlandim. Bundan juda ham xursandman. Bu bildirilgan ishonchni oqlab, o'z ustimda ishlab va vatanimiz sha'ni uchun, or-nomusi uchun sidqidildan xizmat qilishga va'da beraman. Shu bilan birga Milliy gvardiya qo'mondonining buyrug'i bilan safdoshlariga namuna bo'lib kelayotgan va burch, sadoqat, jasorat shiori ostida xizmat burchiga mas'uliyat bilan yondashayotgan bir guruh gvardiyachilar idoraviy ko'krak nishonlari, faxriy yorliq hamda qimmatbaho sovg'alar bilan munosib taqdirlandilar. Shundan so'ng harbiy orkestr sadosi ostida gvardiyachilar xizmat burchini bajarish chog'ida qahramonlarcha halok bo'lgan safdoshlari xotirasiga bag'ishlab Milliy gvardiya markaziy devoni hududida bunyod etilgan xotira maydoniga gul qo'yishib, ularning xotirasiga hurmat bajo keltirishdi. Bosh prokuraturada ham vatanni mahv etish bilan boshlangan tadbirda avvalo mana shu yurt tinchligi va sarhadlarini, xalqini, insonlar huquq va manfaatlarini qonuniy himoya qilishda prokuratura organlari ham munosib xizmat qilayotganligi bilan ahamiyatli deyildi. Bosh prokuror bayram bilan barchani tabriklar ekan, bunyodkorlik maydoniga aylangan yangi O'zbekistonning salohiyati har jihatdan yuksalayotganini, buning zamirida esa avvalo davlatimiz rahbari, Qurolli Kuchlar Oliy bosh qo'mondoni Shavkat Mirziyoyevning kuchli tashabbusi va amaliy sa'y-harakatlari natijasi o'laroq bugun mamlakatimizda tinchlik hukm surayotganini ta'kidladi. Bu jihatlar bugun prokuratura organlarida ham chuqur islohotlar bilan namoyon bo'lmoqda. Ochiqlik va adolatga asoslangan, el-yurt manfaatiga xizmat qiladigan, o'z maktabiga fidoyi va professional xodimlar korpusiga ega tizim sifatida shakllandi. Ko'plab xodimlar o'zlarining fidokorona mehnati, mahorati, salohiyati, burchiga, el-yurtiga sadoqati bilan prokuratura organlari tajriba maktabi tarixini yangi sahifalar bilan boyityapti. Quvonarlisi, bugun esa ana shunday prokurorlarning 5 nafari Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan prezidentimizning yuksak davlat mukofotlariga sazovor bo'lishdi. Albatta, bu mukofotlar zamirida ularning qonun ustuvorligini, fuqarolarning huquq hamda erkinliklarini, jamiyat va davlatning qonun bilan qo'riqlanadigan manfaatlarini himoya qilish ishlariga munosib hissa qo'shishi kabi zalvorli mehnati bor. Avvalambor, butun jamoamiz mehnatlarini e'tirof etib, yuksak mukofotga loyiq ko'rilganimiz uchun muhtaram davlatimiz rahbariga hamkasblarim nomidan cheksiz minnatdorlik bildiraman. Prokuratura organlarida nafaqat raqamlashtirish bo'yicha, balki barcha yo'nalishlarda erishilgan natijalar bevosita muhtaram prezidentimizning bizga yaratib berayotgan shart-sharoitlari, ko'rsatmalari va qaratayotgan e'tiborlari mahsulidir. Bu e'tibor bizga yanada mas'uliyat bilan xizmat qilish, xalq manfaatlari yo'lida sidqidildan mehnat qilish uchun katta ruhiy kuch bag'ishlaydi. Muhtaram prezidentimiz tomonidan prokuratura organlari faoliyatiga berilayotgan yuksak e'tibor biz uchun doimo dasturul amal bo'lib xizmat qiladi. Tadbirda vatan tinchligi, insonlar huquqlarini himoya qilishda tizimning barcha xodimlari kamarbasta bo'lishlari, prezident boshchiligidagi islohotlarga labbay deya bor tajriba va kuchlarini safarbar etib sadoqat bilan xizmat qilishlari aytildi. O'zbekiston Respublikasi Qurolli Kuchlari tashkil etilganining 34 yilligi hamda Vatan himoyachilari kuni bojxona qo'mitasida keng nishonlandi. Tantanali tadbirda O'zbekiston Respublikasi Oliy bosh qo'mondoni Prezidentimizning milliy armiyamizni mustahkamlash, uning moddiy texnik bazasi, qiyofasi hamda qo'shinlarning tayyorgarlik darajasi va ijtimoiy himoyasini tubdan yaxshilash borasidagi islohotlari tufayli xalqimizga xos bo'lgan vatanparvarlik, mardlik, jasurlik kabi yuksak fazilatlar timsoliga aylanganligi alohida e'tirof qilindi. Harbiy hamda iqtisodiy yo'nalishlarni qamrab olgan soha sifatida bojxona organlari yurtimiz mudofaasida muhim ahamiyatga ega. Bayram munosabati bilan Prezidentimizning farmoniga muvofiq bojxona organlarida samarali xizmat qilayotgan xodimlar mukofotlandi. Tantanali taqdirlash marosimida ularning mudofaa qudratini mustahkamlash, mamlakatimiz xavfsizligi va chegaralarimiz daxlsizligini ta'minlashga qo'shgan munosib hissasi qayd etilib, yuksak davlat mukofotlari topshirildi. Tizimda qariyb 20 yildan beri xizmat olib boraman. Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan davlatimiz rahbari farmoniga asosan jasorat medali bilan taqdirlandim. Bu yutuq nafaqat xizmatimda olib borayotgan natijalar, iqtisodiy xavfsizlikni ta'minlash yo'lida xizmat olib borayotgan barcha hamkasblar yutug'i deb hisoblayman. Prezidentimiz tabrikladilar. Ular bizga qilgan mehnatimizga e'tirof bildirib, vazifalar belgilab berdilar. Kelajakda yanada mas'uliyatli, fidoyi va vatan uchun belgilangan burchimizni sidqidildan bajarish uchun bosh kuchimizni sarflaymiz. Muhtaram prezidentimizni bizga qilayotgan shuncha e'tibori, bizlarga yaratilayotgan ko'p shart-sharoitlar, kamtaron xizmatlarimiz munosib taqdirlanayotganini ko'rib turibmiz. Qurolli kuchlarimiz shu 34 yilligi munosabati bilan yuksak darajadagi davlat mukofoti bilan taqdirlandim. Bu mukofotni men faqat o'zimga deb hisoblamayman. Bu bizni tizimga prezidentimiz tomonidan berilgan mukofot. Tadbir yakunida bojxona instituti ansambli tomonidan ijro etilgan kuy va qo'shiqlar ishtirokchilarga bayramona kayfiyat ulashdi. Vatan ostonadan boshlanadi. Demak, uning mudofaasi boshlanadigan nuqta ham shu yerda. Chunki oila vatanning bir parchasi demakdir. Har bir xonadonda xoh u o'g'il yoki qiz bo'lsin, vatan posbonlari ulg'ayadiki, buning uchun ularning qalbida yurtga muhabbat uyg'otish kifoya. Shundagina vatan xizmati, yurt mudofaasi faqat harbiylarning emas, jamiyatning har ongli a'zosi zimmasidagi muqaddas burchi ekani tugal anglab yetiladi. Ana shu ulug'vor so'zlar bilan Sudyalar Oliy Kengashida o'tkazilgan tadbirda davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan sud huquq islohotlari, ushbu jarayonda sud hokimiyatining chinakam mustaqilligini ta'minlash, huquqiy himoya va kafolat inson qadri uchun tamoyili asosida yangi bosqichga ko'tarilayotgani qayd etildi. Ana shu yo'lda fidokorona mehnat qilayotganlar esa bugun davlat tomonidan e'tirof etilyapti. Shubhasiz, yurt ravnaqi yo'lidagi kattami yoki kichik har bir xizmat adolat bilan rag'batlantirilyapti. Sudyalar hamjamiyatining ham ko'plab vakillari bugun mamlakatimiz yetakchisi va Sudyalar Oliy Kengashi Odil sudlov akademiyasi tomonidan munosib rag'batlantirilmoqda. Bu esa sudyaning kelajakda yanada mas'uliyat bilan ishlab, insonlar o'rtasida adolatni ta'minlashida ruhlantiradi. Prezidentimizni tabriklari juda ham ilhomlantirdi deb aytishimiz kerak. Vatanni himoya qilish faqatgina sharaf emas, mas'uliyat ekanligini alohida ta'kidladilar. Yana bir tomoni armiya bilan bu xalq bir tani bir jon deb aytdilarda. Bu bayram ham mas'uliyatli tadbir. Nimaga deganda xalq ham birga bo'lishi kerak. Harbiylarimiz vatanimizni xavflardan saqlanadigan bo'lsa, bizning sudyalarimiz adolatli hukmlar chiqarish orqali xalqimizda tinchlikni, osoyishtalikni ta'minlashga xizmat qiladi. Mana shuning uchun ham biz Odil sudlov akademiyasida o'qiyotgan tinglovchilarimizni ertaga munosib bir yuqori saviyadagi sudyalar bo'lishlari uchun harakat qilyapmiz. Sana munosabati bilan Oliy sudda tashkil etilgan tadbirda sohada faoliyat yuritayotgan barcha sudyalar hamda faxriy sudyalar ishtirok etdi. Yig'ilishda O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Oliy bosh qo'mondon Shavkat Mirziyoyev rahbarligida amalga oshirilayotgan islohotlar natijasida milliy armiyamiz har qanday xavf-xatarga qarshi vatanni ishonchli himoya qila oladigan qudratli, tezkor va samarali kuchga aylangani alohida ta'kidlandi. Davlatimiz rahbari tomonidan bayram munosabati bilan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlaridan bir guruhi davlat mukofotlari bilan taqdirlangani, ular orasida sudya ham borligi alohida e'tiborga loyiq holat sifatida qayd etildi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining farmoni bilan shu sana munosabati bilan taqdirlanganlar to'g'risida o'sha farmon o'qib eshittirildi. Mana shu farmon bilan menga ham sodiq xizmatlari uchun davlat mukofoti topshirildi. Bizni mehnatimiz shunchalik yuqori qadrlanganiga, prezidentimiz tomonidan e'tirof etilganiga juda ham xursand bo'ldik. Men o'ylayman, bu biz faoliyat yuritayotgan jamoamizni katta yutug'i. Shuningdek, bayram tadbiri davomida sud faxriylari hamda O'zbekiston Respublikasi harbiy sudining bir guruh sudya va xodimlari benuqson xizmati uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlandi. 14-yanvar Vatan himoyachilari kuni butun yurtdoshlarimizga taalluqli bayram. Zero Konstitutsiyada belgilanganidek, vatanni himoya qilish nafaqat harbiylar, balki har bir fuqaroning muqaddas burchidir.